Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh, akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda mobil telefonimiz orqali internetda video ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan yana bir ajoyib dasturni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman do'stlar. Dasturimizni oldin esingizda bo'lsa, Givi Social nomli ijtimoiy tarmoq orqali pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib dasturni ko'rsatgandik. O'sha dasturni yaratuvchilari mana shu dasturni ishlab chiqqan do'stlar. Dastur nomi Givi Videos deb ataladi. Bu dasturda yuqorida aytib o'tganimizdek, videolar ko'rib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Dastur manzili video kommentariyasida bo'ladi. Kirib bemalol ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi. Ko'chirib olganingizdan so'ng ichiga kirasizlar va birinchi navbatda tilni tanlaysizlar. Bu yerda ingliz tili, yana qaysidir tillar bizga qulayi, eng yaxshisi ingliz tili to'g'risi. Ingliz tilini tanlab, mana shunaqa joyga kirasizlar. Mana shunaqa joy chiqadi. Continue bosganingizdan so'ng. Endi e'tibor beringlar. Pul ishlashni boshlashimiz uchun biz birinchi navbatda mana bu bo'sh yo'lakka YouTube'dagi kanal nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Bu yerga uzunroq videolar chiqadigan, masalan, o'zimizga ma'lum va mashhur Fezot kanalini yozishimiz mumkin. Do'stlar, mana mana shu joyga hozir yozamiz. Fezot deb yozadigan bo'lsak, shlap mana videolar chiqib kelyapti, ko'ryapsizlar. O'zimizga yoqadigan videolardan birini, o'zimizga ko'nglimizga yoqgan videolardan birini ustiga bosamiz. Kichkina reklamacha chiqib keladi mana. Shlop bit ovozini o'chiramiz. Reklama vaqti tugaguniga qadar shu reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi. Reklama vaqti tugagandan keyin esa do'stlar, hozir ko'rasizlar mana. Xo'p, yoqali X bosamiz. Play ketdi o'zi mana, ko'ryapsizlar. Videoni ko'rib o'tirganimiz uchun har daqiqada, ya'ni har minutda bir marta bizga coinlar beriladi. Coinlar bu saytning, ya'ni dasturning o'zini ichki valyutasi hisoblanadi do'stlar. Shunaqa. E'tibor beringlar, 53812 coins bor bizda. Bu sayt hisobi bo'yicha 5 sentga teng bo'ladi. Men buni ko'chirib olib, o'rnatib, ozgina bir 20 daqiqada ko'rdim, o'qildim mana. Uji 53000 bo'ldi, ko'ryapsizlar? Har daqiqada bir marta bizga coinlar berib turadi. Biz videolarni ko'rganimiz uchun do'stlar. Shunaqa. Keyin yana bir narsa, o'ng tarafga e'tibor beringlar, tepaga kichkina sovg'achani rasmi bor. Agar mana shuni ustiga bosadigan bo'lsak, mana watch bosamiz i reklama ko'rishni boshlaydi. Mana shu reklamani ko'rganimiz uchun ham bizga qo'shimcha coinlar beriladi do'stlar. Xuddi shu tariqa dasturda sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bo'sh vaqtingizda shundoq kirasizlar, o'zingizga kerakli kanal nomini yozasizlar, Fezot kanalini yozsangizlar ham bo'ladi bu. Uni farqi yo'q. Kirasizlar, videolarni ko'rasizlar va bizga coinlar beriladi. Biz o'sha coinlarni dollarga almashtirib, to'g'ridan to'g'ri payer katalogimizga chiqarib olsak bo'ladi do'stlar. Shunaqa, chiqarib olish minimal summa adashmasam 20 sentmi, 25 sentmi shunaqa bo'lsa kerak. Reklama vaqti tugadi bu yerda mana, mana buni bosamiz. Keyin hozir X chiqadi. Mana X chiqdi, yana X bosamiz. 203 coin berdi. Bu har xil beradi do'stlar. Masalan, bittasida 200 coin bersa, bittasida 1000 coin beradi, 2000 coin ham beradi. Shunaqa. Xohlovchilar bo'lsa bemalol kirib, dasturdan sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Asosiy ish shunaqa. Tepaga e'tibor beringlar, 28% deb qo'yibdi. Ya'ni bu biz yig'ib qo'yganimiz chiqarib olish katalogimiz to'lishi 100% bo'lganda pulni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Instant, ya'ni avtomatik tarzda amalga oshirilar ekan do'stlar. E'tibor beringlar, payer katalog uchun chiqarib olish 19 sent ekan. Lekin maslahatim, iloji boricha 30 sentdan ko'paytirib, keyin chiqarishga qo'yishingizni maslahat bergan bo'lardim. Oldingi dasturlari ham shunaqa edi. Minimal chiqarib olish 19 sent deydi. Agar 19 sent chiqarishga qo'ysangiz, admin bosadi. Nimaga bilmayman.
Lekin undan ko'proq bo'lsa 25-30 sent bo'lsa bemalol chiqarib olish mumkin bo'ladi do'stlar. Shunaqa. Keyin dasturda referralni programma ham mavjud. Ya'ni siz taklif qilgan har bir odamingiz uchun 2 sentdan ishlashingiz mumkin bo'lar ekan. Mana bu joyda yozib qo'yilishicha shunaqa. Copy link tugmasini bosasizlar va mana shu silka orqali do'stlaringizni taklif qilasizlar. Taklif qilgan do'stlaringizdan 2 sentdan beradi. Ularni cho'ntagidan olib sizga bermaydi, sayt o'z cho'ntagidan to'laydi. Asosiysi bu do'stlar sarmoyasiz. Mana bu joyda oxirgi bo'limida turli zadaniyalar ham bor, lekin men bu zadaniyalarni yaxshi bilmayman do'stlar. Shuning uchun o'zingizlar bemalol ko'rib, qidirib, tekshirib, uni qilib, buni qilib ko'rishingiz mumkin do'stlar. Bitta narsani aytishim mumkin, dastur 100% to'laydi. Bunga ishonchim komil, chunki bu dasturni yaratuvchilari oldingi dasturlari ham juda ham zo'r bo'lgan va 100% to'lagan. Ishonchim komilki, bu ham to'laydi degan umiddaman. Va albatta xudo xolasa buni pul chiqarish to'g'risida atzeni videorolik bo'ladi kanalimizda. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar va albatta Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Tez orada pul chiqarish to'g'risida ham videorolik bo'ladi do'stlar kanalimizda. Bugungi hozirgi qisqacha roligimiz mana shundan iborat edi. Dastur to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.